Assalomu alaykum. Barcha shoirlar, elparvar, ma'rifatparvar, adiblar albatta til vatan degan tushunchalarni uyg'un holda ko'rishgan sababi har ikkalasiga ham ona vatan, ona til deb aytilishi va ona so'zi qo'shilishi uning aziz va muqaddasligining belgisi. Ma'rifatparvar adiblarimizdan, shoirlardan Avaz O'tarning til haqidagi she'ri hammamizga tanish. Maktab darsliklarida ham u bor edi, hozir bilmadim. Lekin biz uni tinglash asnosida uning da'vati shoirning xitobini anglashingiz mumkin. Marhamat, tinglang. Avaz O'tar o'g'lim. Til. Har tilni bilu imdi bani odama jondir. Til vositagi robitagi olami yondir. G'ayri tilini say qiling bilgali yoshlar, kim ilmu hunarlar rivoji andin ayondir. Lozim siza har tilni bilu ona tilidek. Bilmakka ani g'ayrat eting, foyda yekondir. Ilmu fan uyiga yuboringiz bolangizni, onda o'qig'onlar bori yaktoyi zamondir. Zorulmasun onlar dog'i til bilmay avazdek, til bilmaganidin aning bag'ri to'la qondir.